Men avval aytdim, osmondagi bolalarda ham aytdim. Agar sen mana shu narsani ishlab chiqarsang, kim uchundir arzimas narsada pastda. Buyoqda u Nestwan Hiltonlar qurilayotganda men bitta ruchka ishlab chiqaraman deb aytib sizga ehtimol erishdinglar. Lekin mana shundan bitta odam to'g'ri foydalanib umrida manfaat ko'rsa, siz bekorga yashamayotgan bo'lasiz. Tushunyapsizmi? Shuning uchun hammaga taqlid qilish shart emas, sohani tanlayotganda. Sohani tanlayotganda endi o'ylash kerak. Qaysi sohada menga pul kelmasa ham, menga pul kelmasa ham ishlashga tayyorman. Shu haqda o'ylang. Qaysi sohada tekin yashashga tayyorsiz? Shu haqda o'ylang. Tushunyapsizmi?